Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli kuzatuvchilar, men Qo'qon universiteti boshlang'ich ta'lim 4-kurs talabasi Maqsadli va Oristaxon. Boshlang'ich ta'limda zamonaviy pedagogik texnologiyalar fan doirasida berilgan topshiriq yuzasidan bugun sizlar bilan ajoyib bir metodni o'rganmoqchiman. Ushbu metod tomchilar metodi deb nomlanadi. Bu metodni qo'llash uchun bizga videoda ko'rsatilgan ko'rgazma kerak bo'ladi. Bu ko'rgazmani albatta o'z qo'limiz bilan ham yasab olishimiz mumkin. Ko'rgazmadagi har bir tomchilarga so'zlar bo'g'inlarga ajratilgan holda yozilgan bo'ladi. Ushbu tomchilar metodini boshlang'ich sinf ona tili darslarida qo'llash o'qituvchiga katta samara beradi. Savodi chiqqan o'quvchilar har bitta tomchidan bittadan bo'g'inni olgan holda 3 ta bo'g'indan iborat so'zlarni hosil qilishadi. Bu bilan dars qiziqarli bo'ladi va o'quvchilar ham bo'g'in orqali so'z yasashni mustahkamlab oladilar. Masalan, qo'g'irchoq so'zini yasaymiz. Har bitta qatordan bittadan bo'g'in qo'g'irchoq. Qo'g'irchoq so'zi hosil bo'ldi. Ushbu tomchilar metodini 2-sinf o'quvchilarimda ona tili darsida qo'llab ko'rdim. O'quvchilarni rag'batlantirish uchun esa mana shunday rag'bat kartochkalaridan foydalandim. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa va ushbu metod siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, layk va kommentariyalaringizni kutib qolaman. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.